onamga yana qo'ng'iroq qildim. Telefon uzoq chaqirdi. Javob yo'q. Qo'shniga chiqqanmikinlar? Yoki do'konga ketdilarmikin? Doim shunaqa bir joyga chiqsalar telefonlarini uyda qoldiradilar. Bolalarim qo'ng'iroq qilib qolsa, xotira olishadi deb o'ylamaydilar ama. Qayta-qayta qo'ng'iroq qilaman. Javob yo'q. Mayli, keyinroq yana qilaman deyman. O'zimni aldayman. Bir yildan buyon shu vaqtman. Onamni tuproqqa qo'yganimizdan keyin telefon raqamlarini bekor qildirishga ko'nglim bo'lmagan. Ukamga onamning telefoni o'chib qolmasin, quvvatini to'ldirib tur deb tayinlaganman. Telefon doim onamning xonalarida turadi. Men boshqa shahardaman. Sog'inganimda qo'ng'iroq qilaman. Uzun-uzun gudok ketayotgan paytda telbalardek umid qilaman. Hozir onamning ovozlarini eshitaman. Bormisan jonim bolam? Dedilar. Telefon uzoq chaqiradi. Javob yo'q. Sizning onangiz hayotmilar? Unda hozirroq qo'ng'iroq qilib suhbatlashing. Eng shirin so'zlaringizni aytib qoling. Har qalay qo'ng'iroqlaringiz javobsiz qolmaydigan damlarda ekansiz. Mayli, men yana onamga qo'ng'iroq qilaychi.